Assalomu alaykum, aziz Gallan do'konimizning a'zolari, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilarimiz. Barchalaringni Ramazon hayit ayyomi muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Ilohi mana shu oyda tutgan ro'zalarimiz dargohida qabul qilsin hammamizni. Akalar, xudo xolasa, mana bunday mana otamga sovg'a degan eng chempion motorimiz, 600 kg motorimiz Namangan viloyati Chortoq tumaniga, xudo xolasa, bitta akamiz dadalarga sovg'a qilib подарка qilmoqchi. O'zlari Rossiyada ekan. Xudo xolasa, telefondan buyurtma bo'ldi. Hamma yo'g'ini joy-joyiga qilib, 2025 motorimiz yili, akkumulyatorlar 2025. Eng so'nggi versiyada tayyorlab, chiroyli qilib, mana Laboga yuklab, доставка xizmat bilan jo'natmoqdamiz. Mana otamga sovg'a deb yozib, qo'ldan kelgancha bandchalarni qo'yib, qo'ldan kelgancha chiroyli qildi mana yigitlar, hammasi zo'r qilib. Hammalarni bayram bilan tabriklaymiz, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bayramga mana bunday otaxonaxonlarga uch g'ildirak skuterlar, mana bunday mirovoylar, skuterlar ikki g'ildirakli. Kelinglar, hayit qilinglar, ko'ngillarni olinglar mana. Turidan bor, 200 xildan ortiq tovarlarimiz bor. Hammalarni kutib qolamiz.